Jannati jannatga ketib bo'ldi, do'zaxi do'zaxga ketib bo'ldi. Alloh amr qilar ekan: "Ey maloikalar, dunyoda kitob ko'targan borki, yig'ishtirib kedirkan." Odamlar shovul shovul kelarkan, qorilar, qoriyalar, odam Safiyullohdan bizning davrimizgacha mushafdan Qur'ongacha o'qiganlar kelarkan. Shunda Alloh aytar ekan: "Oyog'ingiz yerda turganda, mahshar maydonida turganda tilovat qiling va yuksalib ko'tarilishni boshlang" derkan. Mana shunday yerga qarab turib Qur'onni nechta sura bilasiz? Bismillahdan keyin Alhamdulillahi robbil alamin, ar-rohmanir rohim, maliki yawmiddin. Qorilar parvoz qila boshlar ekan. Oxiri Yosinni o'qib bo'ldi, voqeani o'qib bo'ldi, yodlaganda endi hayotida. Mulkni yodladi, 3-4 ta zamdan yodlab berdi-de, Nos surasiga kelganda to'xtadi-da, "Alloh bilganim adadi shu yergacha edi" deb to'xtasa, to'xtab qolgan jannatida abadul abad qolsin deb aytar ekan Alloh.